tiniq suvli daryoda cho'milgani yoki undan suv ichganini ko'rgan kishi davlat arboblari bilan do'st tutinadi va badavlat bo'ladi. Loyqa suvli daryoda suzganini ko'rgan kishi g'am qayg'u dengiziga tushadi. Daryoda tahorat olganini ko'rgan kishi gunohlariga tavba qiladi. Sokin oquvchi daryo olim kishiga ishoradir. Biror kishi tushida ko'rgan daryoning ichiga kirsa va qaytib chiqa olmasa, ajali yetgan bo'ladi. Tushda ko'rilgan daryo suvi tiniq bo'lsa, yaxshilikka, loyqa bo'lsa, yomonlikka yo'yiladi. Tushda daryo ko'rish ishlarning rivoji va daromadning ortishiga ishora